Assalomu alaykum. Maktabgacha va maktab ta'limi vaziri tashabbusi bilan tashkil etilgan vazirga murojaat portaliga kelib tushayotgan savollarga javob berishda davom etamiz. O'g'lim maktabning 11-sinfda o'qiydi. Hozirda yoz oylarida xorijiy davlatlardan birida o'tkazilishi rejalashtirilayotgan xalqaro olimpiada musobaqalariga tayyorlanmoqda. Shuni inobatga olgan holda o'g'limni maktabdagi bitiruv imtihonlaridan ozod qilish mumkinmi? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2017-yil 15-martdagi 140-son qarori bilan tasdiqlangan umumiy o'rta ta'lim to'g'risidagi nizomda tibbiy maslahat komissiyasining xulosasi va umumta'lim muassasasining pedagogik kengashi qaroriga asosan quyidagi maktab o'quvchilari yakuniy davlat attestatsiyasi va bosqichli nazoratdan ozod etilishi belgilangan. Demak, sinfdan sinfga ko'chirish imtihonlarini va yakuniy davlat attestatsiyasidan ozod bo'lish huquqini beruvchi belgilangan kasalliklarga chalingan taqdirda xalqaro va respublika olimpiadalari tanlovlari, musobaqalari hamda boshqa ko'rik tanlovlardagi ishtiroki yakuniy davlat attestatsiyasi va bosqichli nazorat muddatlariga to'g'ri kelib qolgan taqdirda ozod etiladi. Ma'lumot uchun shuni ta'kidlash lozimki, yakuniy davlat attestatsiyasi va bosqichli nazorat imtihonlaridan ozod etilgan o'quvchilarning bilimlarini yakuniy baholash va reytingini aniqlash yillik baholar asosida amalga oshiriladi. Yangi O'zbekiston universitetiga qabul jarayonlari qay tartibda bo'ladi? Kirish imtihonlarida qatnashish shartlari qanday? Yangi O'zbekiston universitetiga 2023-2024 o'quv yili uchun hujjatlar qabul qilish joriy yilning yanvar oyidan boshlanib, avgust oyiga qadar davom etishi belgilangan. Bunda abituriyentlar o'z xohishiga ko'ra kirish imtihonlarini fevral, may yoki avgust oylarida topshirishlari mumkin. Universitetda darslar to'liq ingliz tilida olib borilishi munosabati bilan abituriyentlardan ingliz tilidan xalqaro til bilish sertifikatiga ega bo'lishi talab etiladi. Universitet qabul nizomiga ko'ra o'qishga hujjat topshirgan talabgorlar xalqaro fan sertifikatiga ega bo'lgan taqdirda sertifikat balliga ko'ra tegishli fandan maksimal miqdorgacha ball berilishi va talabgorning xohishiga ko'ra imtihonlardan ozod etilishi mumkin. Shuningdek, xalqaro fan olimpiadalarida oltin, kumush va bronza medalga ega bo'lgan abituriyentlarga ham tegishli fani bo'yicha maksimal ball berilib, imtihonlardan ozod etiladi. Eslatib o'tamiz, 2023 yilning 25 fevral kuni universitetga 2023-2024 o'quv yili uchun birinchi qabul imtihonlari o'tkazildi. Umumta'lim maktablari o'qituvchilarining sinf rahbarligi uchun qanday ustama va imtiyozlar belgilangan? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining xalq ta'limi xodimlari mehnatiga haq to'lashning takomillashtirilgan tizimini tasdiqlash to'g'risida 2005-yil 21-dekabrdagi 275-son qarorida umumta'lim muassasalari o'qituvchilarning sinf rahbarligi uchun qo'shimcha haq to'lovlari nazarda tutilgan. Unga ko'ra, mazkur to'lovlar sinfdagi o'quvchilar soniga qarab mehnatga haq to'lash eng kam miqdorida nisbatan foiz hisobida amalga oshiriladi. Ya'ni 15 nafar o'quvchiga ega sinf rahbarligi uchun 26.4% hozirgi vaqtda 242.880 so'm. 16 nafardan 20 nafarga qadar o'quvchiga ega sinf rahbarligi uchun 31.6% hozirgi vaqtda 290.720 so'm. 21 nafardan 25 nafarga qadar o'quvchiga ega sinf rahbarligi uchun esa 36.9% hozirgi vaqtda 339.480 so'm. 26 nafardan 30 nafarga qadar o'quvchiga ega sinf rahbarligi uchun 42.1% hozirgi vaqtda 387.320 so'm. 31 nafar va undan ko'p o'quvchiga ega sinf rahbarligi uchun 52.8% hozirgi vaqtda 485.760 so'm. Hamkasbim bilan bir sinfni ikkiga bo'lgan holda ingliz tili fanidan birgalikda dars o'tamiz. Sherigim yo'q vaqtlarda men butun sinfga dars o'tishimga to'g'ri kelmoqda. Mazkur qo'shimcha yuklama uchun menga soatbay qo'shimcha haq to'lanadimi? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2005-yil 21-dekabrdagi 275-son qarori asosida tasdiqlangan xalq ta'limi xodimlari mehnatiga haq to'lash to'g'risidagi
nizom talablariga ko'ra pedagog xodimlar mehnatiga soatbay haq to'lash quyidagi hollarda amalga oshiriladi. Ketma-ket 2 oydan ortiq bo'lmagan davrda kasallik yoki boshqa sabablar bilan ishda bo'lmagan xodimlarning o'rnini bosish tartibida ishlab berilgan soatlar uchun haq to'lashda. Bundan ma'lumki, mazkur holatda sizga soatbay haq to'lash uchun huquqiy asos mavjud. Shuningdek, ushbu amaliyot boshqa muassasalardan jalb etiladigan o'qituvchilar va boshqa mutaxassislarning, shu jumladan o'rindoshlik bo'yicha boshqa maktablardan jalb etiladigan o'qituvchilar va mutaxassislarning pedagogik ishi uchun haq to'lashda. O'rnini bosish tartibida umumta'lim muassasalari rahbarlari tomonidan o'tilgan o'quv soatlari uchun haq to'lashda ham qo'llaniladi. Eslatib o'tamiz, umumta'lim muassasasining rahbar xodimi o'z faoliyatini bir haftada 10 soatgacha hajmda o'qituvchi lavozimi bilan qo'shib olib borishi mumkin. Umumta'lim muassasalari pedagog xodimlari mehnatiga soatbay haq to'lash stavkalari miqdori qonunchilikda belgilangan tartibda aniqlanadi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Ta'limga doir qanday murojaatingiz bo'lsa, o'zimizga yo'llang. Vazir UZDUZ murojaatlar portaliga kelib tushgan har bir murojaat qonunchilikda belgilangan tartibda ko'rib chiqiladi va javob yo'llanadi. O'ylaymizki, ma'lumotlarimiz siz uchun foydali bo'ldi. Keyingi efirlarimiz orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.